O'rtoqlar, bizada Cobalt avtomashinalarni barcha pozitsiyalariga shartnomalarimiz mavjud. Videoni o'tkazib yubormanglar, sizlarga hozir batafsil tushuntirib o'taman. Boshlang'ich to'lovlari va oylik to'lovlar haqida ma'lumot berib o'taman. Cobalt Style 147 916 000 so'm tan narxiga ega mashinamiz Toshkent shahar va Toshkent viloyati uchun boshlang'ich to'lov 24 million so'm, qolgan barcha viloyatlarimiz uchun esa 53 million so'm. Style MCM yangilangan pozitsiyasi, tan narxi 156 million 100 ming so'm bo'lgan avtomashinamizni Toshkent shahar va Toshkent viloyati 25 million boshlang'ich to'lov bilan, qolgan barcha viloyatlarimizda esa 55 million boshlang'ich to'lov bilan olib chiqib ketsanglar bo'ladi. Cobalt Midnight 155 million 231 ming so'm tan narxiga ega bo'lgan avtomashinamizda Toshkent shahar va Toshkent viloyati uchun boshlang'ich to'lov 25 million so'm, qolgan barcha viloyatlarimiz uchun esa 55 million so'm bilan olib chiqsanglar bo'ladi. Midnight MCM 165 million 200 ming tan narxiga ega mashinamizni boshlang'ich to'lov Toshkent shahar va Toshkent viloyati uchun 26 million so'm, qolgan barcha viloyatlarimiz uchun esa 58 million so'm bilan olib chiqsanglar bo'ladi. Eslatib o'taman, mashinalarimizni navbat asosida 100% to'lov qilganingizdan so'ng 1 dekabrga qadar o'z egalariga topshiriladi. Batafsil ma'lumot olish uchun pastdagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling.